Mashina olamizmi shu bolani? Oling, oling. Qorda qolib ketibdi. Qorda qolib ketibdi. Kichkina bola, maktab bolasi shekilli. Qayerga ekan? Assalomu alaykum. To'xtamisanlarmi, bilan? To'xtamisanlar? Ya to'xtayapmizku, nima deganingiz bu ya? E? O'tiring mashinaga undan ko'ra. To'g'ri, Tanishsizmi? Bilmayman, bir hayronmanmi? Siz muomalalar qo'pol ekansiz. Ha, okey, yaxshimisiz? Charchamasizmi? Kim olamiz, okey? Ayting, qayerga borishingizni ayting, aka, siz. Sizlar qayerga? Men sizlarga Namuncha so'kinaverasiz, aka, sal chiroyliroq gapiring. Hayda ketib Toshkentga. Hop, qayerga? Ha, Toshkent mashina gapiring. Toshkent именно Toshkentga boraman. Toshkentda qayerga? O'zimni aytarish yuborishding, birinchi marta bunaqa bola bilan salomalik qilyapsanlarmi sen? Hop, nechi pul berasiz Toshkentga? Blogerlardan pul olammi Toshkentda? Shunaqami bloger? Blogermisiz? Ya men katta blogerman. Ko'rmagan ekan. Qanaqa blogersiz? Ko'rmagan bo'lsangiz, mana живой ko'rib turibsiz долбоёб ligimni. Dastxatdan berasizmi, брат? Ha? Dastxatdan berasizmi? Ya dastxat zo'ridan beraman. Ronaldo bermagan narsani men beraman. Ajoyib aka ekanlar. Ha, hayda ketdi. Haydamisanlar, men Nima qilib tashlayapsiz? Najmiddin aka, jonga tegdi bor bu bola. Bir narsa qilib yuboring o'zingiz. To'xtang, siz hozir jonga tegdi boru, tozza bu bola. Hozir bu bolaga ko'rsataman. Ey, nima qilyapsiz? Ey, nima Men ko'p gapirma, sen bilan gaplashyapmanmi men? Aralashma, men she'rim. Mahmadona bola ekansan-ku sen. Qo'ya, bular yirtamanlar.